8-ci umumi o'rta ta'lim maktabiga filial tariqasida foydalanish uchun berilgan. Tepadagilarga ham xudo insof berib, bizga bir shunday bir maktablar qurib berishlaringizni iltimos qilamiz. Men Yenov tumanidagi Ozod mahalla fuqarolar yig'ini raisiman. Mana bizning mahallamizda Ozod qishlog'ida 50-yillarda 1950-yillarda qurilgan dala shiponi bo'lgan mana shu yerda. Keyinchalik bu shiponda bolalar o'qiydigan 1-sinfdan 4-sinfgacha o'qiydigan 18-chi umumiy o'rta ta'lim maktabiga filial tariqasida foydalanish uchun berilgan va shu bugungi kunga qadar shu maktab binosidan foydalanib kelinmoqda Ozod qishlog'ining boshlang'ich sinf o'quvchilari. Bugungi kunga kelib bu maktab binomiz juda yaroqsiz holatga qolgan. Hozirda bu qishloqda 147 dan ziyod xo'jalik, 900 dan ziyod aholi istiqomat qiladi. Joyidan bir chiroyli, bolalarga mos hozirgi zamonaviy tartibda quriladigan binodan qurilib berishni fuqarolarimiz tomonidan juda ko'p takliflar tushyapti. Bolalarimiz qiynalib o'qiyotganlik to'g'risida e'tirozlar tushyapti. Ota-onalar hammasi bezovda. Shu masalada biz xalq shega yig'ilib o'zlarini unisini aytmoqchi. Murojaatimizni yuqori tashkilotlarga, Davlat xalq ta'lim vazirligiga, prokuratura va tegishli tashkilotlar kelib o'rganib, shu masalada imkoniyat darajasida xalqimizga, elimizga yordam berishini so'raymizda. Men Qosim Veshonqul Norqobilovich 61 yilda tug'ilganman. Mana shu Yenov tumanining Ozod mahallasida Eshon qishloqda yashaymiz. Bu aholining soni 150 dan ziyod xo'jalik yashaydi. 86 dan ziyod bolalarimiz maktabda o'qiydi. 50-yinchi yillarda qurilgan mana shu maktabni binosini rayonaga o'tkazib bergan vaqtida bolalar o'qish uchun. Mana hozir yaroqsiz holga kelib qolgan. Shuni bizlarga maktablarni qurib bir chiroyli zamonaviy qilib xalqimizga mana shu yoshlarga kelajakka yangi qurib berishini bizlar so'raymiz. Bularni xalq ta'lim vazirligidan, prokuratura va bizning milliy xavfsizliklardan, yuqori tashkilotlardan so'raymiz. Endi buni bizlarga mana shu maktabni zamonaviy qurib berib, kelajakda mana shu yoshlarimizni 1-sinfdan ta 4-sinfgacha shu voyaga yetguncha shu o'zimizning qishloqda o'qishini sizlardan talab qilib maktab qurib berishlaringizni iltimos qilib so'rayapmiz. Xalq tomonidan endi bu shuncha 150 xo'jalik xalqi endi shu masalani yo'llarda borib kelish yosh bolalarga 5-sinf sinfga o'tsa keyin ancha voyaga yetib qoladi, ular o'zini o'zi eplaydigan bolalar bo'ladi. Shularni talab qilib so'raymiz. Assalomu alaykum fuqarolar. Men Ozod mahallasi fuqarolar nomidan sizlardan iltimos qilib so'raymanki, shu kelgan birodarlarimizdan Ozod mahallasining mana shu 60 yildan beri ko'rib talabimizga javob beradigan kichkina maktablarimiz bu yoqdan bu yoqqa ko'chib, mana shu yerga kelib qolgan. Maktabimiz yaroqsiz holatda hozir. Bizga davlatimizdan, prezidentimizdan, vazirlikdan, rayon hokimlaridan, oliy sovetdan, ta'lim vazirliklaridan iltimos qilib so'raymizki, bizlarga mana shu yerdan bolalarimizga chiroylikkina qilib bolalarimiz filial 4-sinfga davr bir maktab qurib berishini chiroylikkina qilib so'raymiz. Men xalq fuqarolar nomidan chiqishga oxir majbur bo'ldi. Bizni Eshon qishloq xalqimiz juda ham qiyin ahvolda yashamoqda. Ularni maktabi 54-yil qurilgan dala shiponni Hojiqulov tomonidan iltimos qilib maktab filiali qildiruvdik. Eshon qishloq maktab filiali. Lekin bu filialimiz bugungi kunga kelib 2006-yil xatlov kadastr qilib olinib, 13-yil xatlov yuzasidan bu maktab qisqartirildi. Bizga shu dala shiponni joyidan qaytadan xalq nomidan iltimos qilamizki, bizlar yangi zamonaviy bolalar o'qiydigan kelajagimiz bizning bolalarimiz bo'ladi. Biz bolalar uchun xizmat qilamiz. Buning uchun bizning mahallamiz ham qanchalik yugurdi, bormagan joyimiz. Senat a'zolariga ham yozdik, Tanzila Norboyevaga ham yozdik, prokuraturaga ham yozdik, Bo'riyevaga ham bordik, lekin xatimizni natijasi umuman ololmayapmiz. Biz xalqimiz shunchalik ahvolga borishga kelib ko'ring mana maktabimizni holini. Yoshlarda qanchalik zamonaviy futbolistlar chiqyapti. Bokschilar chiqyapti. Bizni xalqimizdan ham shunday chiqishligi uchun bizga yangi maktab stadioni bilan to'rt xonali bo'lsa ham zamonaviy maktab Eshon qishloq filiali qurib berishlaringizni sizlardan iltimos qilaman. Nima degandaki, bizni bolalarimiz ham qiynalishni xohlamaymiz. Unday uzoq maktabga borishga, zamon talabidagi maktablar o'qishiga biz talab qilamiz. Biz milliy xavfsizligidan,
prokuraturadan, ichki ishlar xodimidan, xalq ta'lim vazirligidan shuni iltimos qilamiz. Xalq ta'lim vazirligiga ham biz xat jo'natganmiz, lekin javob xatlarimiz bizlarni qoniqtirmayapti. Biz talab qilamizki, rahbar xodimlardan, mana shu katta-katta xalq ta'limlaridan, prokuraturadan, vazirliklardan iltimos qilib so'raymizki, bizga kichkina bo'lsa ham mana shu filial qurib berishligini iltimos qilamiz. 1-sinfdan 4-sinfgacha. Katta sinflarimiz 3 kilometrga bo'lsa ham ketaveradi. Ular bemol olmaydi. Lekin bu kichkinalarimiz bora olmaydi. Qishlar qattiq keladi. Yo'llarimiz sentralni yo'l. Hozir biz ota-onalar bezovtamiz, yo'nata olmaymiz hech qachon. Shuning uchun mana shu yerdan bolalarimizga kichkinagina, oddiy va samimiygina 4 xona bo'lsa ham qurib berishini talab qilamiz. Bizning maqsadimiz shu. Iltimos sizlardan bizlarga yordam qilishlarini so'raymiz. Bolalarimizni zamonaviy maktabga, boshqa maktabga yo'natish uchun yo'llarimiz uzoq, 3 km chamasida chiqadi. Yo'limizda ko'p texnikalar qatnaydi, avtomobillar. Bir kunda 7 mingga yaqin avtomobil o'tadi. Tez qatnov. Bolalarimiz 1-sinfdan 4-sinfga o'qiyotgan bolalarimiz bir-biri bilan shoqlashadi, quvishadi. Yo'llarda chekkada yuralmaydi ular. Shuning uchun biz ishona olmaymiz o shu yerga yuborishga. Avariya bo'lmasligiga kim kafolat beradi? Hech kim kafolat bera olmaydi. 3-sinfda o'qiyotgan yosh bolamizni bir Nexia urib ketdi. Bunga hech kim javob bera olmadi. Faqat shofir bilan shu oilani ota-onasi jabr ko'rdi. Shunaqa holat bo'lmasligi uchun biz talab qilib chiqayapmizki, bir to'rxona bo'lsa ham kichkina bir chiroyli xona filial qurib berishlaringizni so'raymiz. Men yo'lda ketayotganimda mana jessatdan bolalar neramda kelishga ketayotganimda mashina turib ketdi. Masalan shu yosh bolalar shu maktabga boradi. Bunga kim kafolat beradi? Yosh bolalar voy-voy chappaydimi, o'ynamaydimi, quvishmaydimi? Assalomu alaykum muhtaram aziz birodarlar. Mana bu Yashan qishloq qishlog'imizda aholisi 100 yillikdan oshiq aholi yashaydi. Qo'shni mahallamizda bir maktab qurilgan, shu maktabga taklif qilyapti bolalarimizni. 1-sinfdan 4-sinfgacha mana shu yerdan bizlarga bir yaxshilab bir maktab qurib berishlaringizni iltimos qilamiz. Mana yo'ldan bir kunda 7 mingdan oshiq transport qatnaydi. Shu bolalarimizning transportdan chekasidan bir avariya bo'lib, shunday bir holatlar zohir bo'lmasligi uchun kim kafolat beradi? Mana shuning uchun biz iltimos qilamizki boshliqlardan mana shu o'zimizning mana qishlog'imizga 1-sinfdan 4-sinfgacha biz iltimos qilamizki mana shu qishlog'imizga 1-sinfdan 4-sinfgacha o'qiydigan filial qurib berishlaringizni iltimos qilamiz. Hurmatli birodarlar, mana shu mahallamizda, mana shu Yashan qishloq mahallasida 150 yillikdan oshiq aholi yashaydi. Shu aholining farzand 80-90 ga yaqin yosh avlodlari mana shu maktablarda o'qiydi. Bu maktabimiz bir yaroqsiz 50-yilda qurilgan maktab, yaroqsiz bo'lib qolgan. Shunga bir mahallamizga, bir qishlog'imizga bir yaxshilab filial qurib berishlaringizni iltimos qilamiz. Yoshlar bizlarning davomchimiz, bizlar mana shu yoshlarimizga bizning talabimizni qondirib, bizga bir shunday bir maktablar qurib berishlaringizni iltimos qilamiz. Alloh sizlarga yordam qilsin, Parvardigor o'zi himoya qilsin. Gullab yashnagan O'zbekistonimizni Alloh taolo o'zi himoyasida asratin. Prezident bobomizga ham Alloh quvvat bersin. Podshoh bo'lishligini Allohdan so'rab duo qilamiz. Tepadagilarga ham Xudo insob berib, mana shu bizlarga o'xshagan bir chetda qolib ketganlarga yordam qilishlaringizni Allohdan so'raymiz. Robbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab rahmatuka ya arhamar rahimin. Amin Allah. Ko'rasiz, hurmatli fuqarolar bilan biz 17 yildan beri yugurib, yelpib viloyatga, rayonga, vazirlikka, oliy sovetga mana borgan joylarimizga xatlar yozganmiz, javobi kelgan, javobi bizni qoniqtirmaydi. Mana bizlarga shaxsan mana xatasir qilib bizga filial qurib beramiz deb yolg'on va'dalar bergan Ma'rifdan kelgan mana qog'ozlar ham turibdi. Bizlarga davlatimizdan iltimos so'raymizki, mana shu talabnomalarimizni kelib ko'rib, bizlarga bir filial 4-sinfga o'qiyotgan bolalarimiz uchun filial qurib berishingizni iltimos qilib so'raymiz. Butun vazirlikdan, hokimiyatdan, Ma'rifdan, oliy savet deputatlaridan, butun rayon hokimlaridan hammasimiz iltimos qilib so'raymiz. Mana bu qog'ozlarimiz 17 yildan beri yugurib yurgan qog'ozlarimiz. Mana Ahrorovga ham yozganmiz, Bobonovga ham yozganmiz. Mana hozir Samarqanddagi Obul hokimimizga ham yozganman men. Turdimovga ham vaqtida yozganman. Birontasi bizda hal bo'lmagan. Mana varaqlarimiz hammasi mana buni syomkaga olishlaringiz mumkin. Mana kadastr. Mana kadastr qog'ozlarimiz, chizmalar hammasi bizning qo'limizda. Qoniqtirmayapti bizlarni. Biz ham iltimos qilamizki, bizlarni mana shu talabimizga javob berishga bir yordam qilishlaringizni iltimos qilib so'raymiz sizlardan.